Ana. Avval men sizga qarab turib qoldim. Ondan chiroq nuri simayingizni yoritdi. Keyin shularni kechikib his qildim. Birinchidan, u balla meni deb egilgan. Ikkinchidan, u ko'zlar meni deb ishkirligan. Uchinchidan, u qo'riqlar meni deb o'yilgan. Endi bilyapman. Yaşınıp qapsiz. Men xonzodadek atvarlanib cho'ng bo'lgan turug'liq 20 yildila hayotdan to'ydim. 57 yilning har bir kunida qanchalagan jafo chekdingiz. Azobni necha yil chekib, oromni nechilik ola oldingiz. Yana qancha arg'iningizni bizga demedingiz. Nemishqa azaldan g'azablanmaysiz. Hozir uyga bir vaqt isil taom olg'ach kelsam, siz u taomning ta'mini tetiyolmaysiz. Sizni sirtlarga olib chiqib aylantiray desam, putlaringiz bardoshlik berolmaydi. Siz nemishqa usul bermaydigan ekinni teriysiz. Nemishqa azaldan ajringizning yenishini kutmaysiz. Meni rastilla shunchalik yaxshi ko'ramsiz. Siz qaysar ham talabchan, ishchan ham tijashchan, jafokash ham minnatsiz. Turmushning tomchi-tomchilarida mehribonligingiz aks etadi. Uyimizning bir necha to'riklari suvda qolgandan buyon siz ularning o'rnida to'g'risini tirab turyapsiz. 6 balani biqib cho'ng qilib, jiningiz bir tishlam qolganda, hozir yana 6 navrining holidan xabar olish uchun kasal karvitidan turyapsiz. Siz doim meni o'zidan xabar olmaydi deb ansiraydingiz. Menimcha, asli siz o'zingizning holidan xabar olmaysiz. Biz hammamiz o'z orzuyimizni deb sizni bir yoqqa qo'yib qo'yganda, sizning butun orzuyingiz biz ekan. Bir kuni siz bilan xo'shlashishda bardoshlik berolmaydiganligimizni bilib turib, yana ko'zlaringizning ochiq vaqtida qadrlayolmaymiz. Yani ko'zlaringizning ochiq vaqtida qadrlamaymiz. Bu endi o'zingizni asrang ana. Bishingizda bir tal bo'lsa-mu qarichach qolsin. Biz nima deb sizning salomatligingizning o'rniga sog'lom tug'udekmiz. Odam o'z ota-onasi bilan zodi qandoq munosabatda? Bu hargiz oddiy savol emas. Onani yer yuzidan izdima. U bir farishtaning ismi. Jimi go'zallik, barliqat mukammallik uningga yoshirilgan. Balduroq uni quchoqlayli. Yer sharidagi eng oxirgi bir tomchi suv farzandlarning ko'z yoshi bo'lib qolmasin.